Barchaga salom, qadrli YouTube ishqibozlari, Обувь olami kanaliga xush kelibsizlar. Mana ko'ringlar, Optum тапочка miz tayyor bo'ldi. Juda ham arzon narxlarda Marg'ilonda ishlab chiqarilgan. Hech qanaqa Xitoy, Toshkent, Samarqand emas. Vodiyda trendda bo'layotgan тапочка lardan bittasi mana ko'rasizlar. Eng chiroyli цвет lardan bittasi, eng haligi jaydari deydi-yu, shunaqa ranglari bular. Qadrdonlar, ko'ringlar, juda ham chiroyli ishlangan. Narxlari ham juda ham скидка narxlarda. Atiga 28 ming so'mdan оптом narxlarda. Do'stlar, har xil цвет i bor, ko'ringlar. Xo'p, qadrdonlar, mana тапочка miz ham tayyor bo'ldi. Yozga juda ham chiroyli цвет. Dollar цвет deydi buni. Полуверховая подошва 36 dan boshlab 40 gacha buni размер i. Dior degan тапочка miz подошва. Yengil ishlangan. Buni 5 xil rangi bor: молочный, qora, кофе цвет, dollar цвет, болотовый цвет bo'ladi, do'stlar. 5-6 xil rangi bor. Оптом narxlarda buni narxiga keladigan bo'lsak, atigi 38 ming so'mdan super narxlarda, do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar, ekranni nomerlarni chiqarib qo'yamiz. Va yana mana arzon тапочка kerak deganlar uchun O'zbekistonda yangi juda ham arzon тапочка lar. Buni 5 xil rangi bor. Buni yana cheklanmagan miqdorda boshqacha тапочка larimiz bor. Atiga 15 ming so'mdan super narxlarda, do'stlar. Заводской, suvga pishsa ham ochilib ketmaydigan тапочка. Mana ko'ringlar, do'stlar, pachkada 5 ta bo'ladi, 36 dan boshlab, 37 dan boshlab 41 gacha размер i. Buni nimasi размер i kichikroq yuradi, 41 40 yuradi. 37 размер i 36 ga tushadi. Узкий roshlangan, xipchan roshlangan, juda ham chiroyli. Buni 5-6 xil rangi bor. Shunga o'xshash тапочка lar yana cheklanmagan har xil turdagi тапочка larimiz bor. 15 ming so'mdan, do'stlar, pastga nomerlar chiqarib qo'yamiz. Juda ham arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab kelishgan holatda pochta qilib berilaveradi. Xo'p, qadrdonlar, mana ko'ringlar, mana shu 2025-yilda trendda bo'layotgan тапочка miz. Juda ham zo'r ishlangan, 37 dan boshlab 40 gacha bo'ladi. Pachkada 5 ta bo'ladi. Buni ikki xil цвет i bo'ladi. Mana shunaqa кофе цвет va qorasi bo'ladi. Juda ham chiroyli, atrofi бордовый bilan o'ralgan. Подошва lari yengil ishlangan, заводской albatta. Bular kostik emas, buklab ko'rsatib ham beraveramiz. Mana качество siga bitta baho beramiz. Tiniq ishlangan, do'stlar. Narxi keladigan bo'lsa, bular narxlari 39 ming so'mdan qilib belgilandi. Juda ham arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor. Albatta kelishgan holatda bu faqat aytilayotgan narxlar оптом pachka olamiz deganlar uchun pachka narxlarda, qadrdonlar. Mana ko'ringlar. Va bu yerda velikan so'raganlar uchun velikan тапочка larimiz ham tayyor bo'ldi, qadrdonlar. Mana ko'ringlar. Juda ham zo'r. 120 130 kilogacha подошва ko'taraveradi. Mana pachkada 6 ta bo'ladi. Bu velikan, mana nima materiali ham zo'r ishlangan. Ikkita 41, ikkita 42, ikkita 43 bo'ladi размер i. Qadrdonlar, 6 ta bo'ladi pachkada. Eng chiroyli цвет lar. Buni 5 xil rangi bor: oq, qora, бежевый, ko'k. Xo'p, buni mana shu eng trendda bo'layotgan цвет lari mana ko'ringlar. Umuman hech nima bo'lmaydi, резинка bo'ladi. Bandiga tikilgan, tushib qolmaydi. Xullas, zo'r. Buni qorasi ham bor. Mana bitta qorasini ham otib ko'rsataveramiz. Xo'p, qadrdonlar, bitta baho beramiz качество siga va sifatiga. Подошва lari zo'r, yengil ishlangan, полуверховая подошва 41, 42, 43 velikan ikkitalik bo'ladi. Pachkada 6 ta. Xo'p, buni narxi keladigan bo'lsak, atiga 45 ming so'mdan super narxlarda O'zbekiston bo'ylab 12 ta, 13 ta viloyatlarga pochta qilib berilaveradi. Доставка lari bor, albatta kelishgan holatda. Pachka olamiz deganlar uchun pachka olamiz, оптом deganlarga jo'natib qo'yamiz. Super narxlarda оптом chilarga, do'stlar. Va yana yangiligimiz bor. Yangi тапочка miz, mana ko'ringlar, bitta baho beramiz. Качество siga dahshat, chiroyli ishlangan, yengil, лаки degan подошва ishlangan. Buni 5-6 xil rangi bor. Buni ham qora, кофе цвет, oq, молочный, бордовый, болотовый цвет lari bor. Qadrdonlar, hozir bu bitta qorasi qolgan. Bizda оптом olamiz deganlar uchun super narxlarda. Eng qizig'i buni размер i 37 dan boshlab 41 gacha. Qadrdonlar, 36si yo'q buni, tug'ilmagan. Shunaqa rangda, shunaqa har xil цвет lari bor. Buni narxi keladigan bo'lsak, atiga 42 ming so'mdan super narxlarda, qadrdonlar. 42 ming so'm nima deyapti? Pachkada 5 ta bo'ladi, 37 dan boshlab 41 gacha. Xo'p, mana bu yerda yana Yangi чешка larimiz ham tayyor bo'lgan. 2025-yilda trendda bo'layotgan, hozirda сеточный so'raganlar uchun сетка чешка larimiz judayam zo'r ishlangan. Размер lari 37dan boshlab 41gacha, do'stlar. Заводской, bu ham hech nima bo'lmaydi. Mana, buklab ham ko'raverasizlar. Ho'p, buni тапочка si ham bor, qadrdonlar. Mana, xuddi shundan потолок lari bir xil, тапочка si va чешка si. Do'stlar, 45 000 so'mdan super narxlarda оптом olamiz, объем ga ko'p olamiz deganlar uchun 45dan ham kami bor, qadrdonlar. Donaga yo'q bular, albatta, пачка narxlarda judayam zo'r. Buni hozirda bizda кофе цвет, молочный va qorasi bor, qadrdonlar. Trendda bo'layotgan eng chiroyli цвет lari. Buni oq цвет i ham bor, toshlisi ham bor, toshsizlari ham bor. Ho'p, mana bu yerda yana тапочка larimiz tayyor bo'lgan, qadrdonlar. Bitta baho beramiz. 2025-yilda hozirda trendda bo'layotgan тапочка larimizning biri. Mana, qadrdonlar, bitta baho beramiz. Качество siga nima deyapti bu, qadrdonlar? Dahshat. Hozir buni qorasi ham bor, boshqacha цвет lari ham bor, ko'rsatamiz. Ho'p, qadrdonlar, mana ko'ringlar, болотовый цвет i, eng chiroyli o'lmaydigan цвет lardan bittasi qora, болотовый, молочный, shunaqa кофе цвет. Shu oq полоса aralashgani uchun bitta качество si judayam yuqori bo'lyapti. Qanaqadir odamni jalb qiladigan ideal ishlangan chiroyli тапочка miz. Buni besh xil rangi bor. Пачка da oltitali, beshtali bo'ladi. Пачка da 36dan boshlab 40gacha bo'ladi, do'stlar, ko'ringlar. Коробка da bo'ladi, albatta. Narxiga keladigan bo'lsak, buni narxlari 53 000 so'mdan super narxlarda, qadrdonlar, 53 000 so'mdan. Nima deyapti? Подошва ga keladigan bo'lsak, полуверстал подошва, yengil ishlangan, judayam качество si zo'r. Оптом olamiz deganlar uchun оптом narxlarda, оптом chilarga jo'natamiz. Va mana bu yerda тапочка miz bor ekan, do'stlar. Bitta baho beramiz качество siga. Nima deyapti? Million degan тапочка miz. Размер lari 37dan boshlab 40gacha, 41gacha bo'ladi. 37, 41. Пачка da beshta bo'ladi, qadrdonlar. 36si yo'q. Buni подошва yengil ishlangan, гелевый подошва. Buni balanti ham bor, buni tovoni pastroq. Haligi universal jaydar тапочка lardan bittasi, qadrdonlar. Лакированный ga bitta e'tibor beramiz. Необычный ishlangan. Qaranglar. Dahshat. Buni ham ranglari bor, har xil ranglari. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, atiga. Xo'p, qadrdonlar, narxi 59 000 so'mdan super narxlarda, qadrdonlar. Nima deb o'ylaysizlar? Narxlari qoniqtiradimi? Kommentariyaga fikrlarni yozib qoldiringlar. Shunaqa тапочка lari zaril bo'lsa va boshqacha turlari zaril bo'lsa, kommentariyaga yozinglar menga. Sizlarga istagan обувь laringni topib chiqarib berishim mumkin, qadrdonlar. Juda ham arzon narxlarda, super narx. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna bo'lib, do'stlarga поделиться tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz, оптом chilarga jo'natamiz. Qadrdonlar, bizda shunaqa yangi 2025-yilda, 2026-yilga yetadigan yangi super тапочка lar va обувь lar yangilari chiqarib boriladi. Bizni kuzatishda davom etinglar va sog' bo'linglar.